Michael Jackson va vatandoshi Houston bilan bir qatordagi dunyoga donliq amerikalik naqshchilar Dilla Millis Sharq Turkiston nomli bir naqsha etdi. Keyincha musulmon bo'lgan dunyoga donliq amerikalik san'atkor Dilla Millis o'zining Sharq Turkiston nomli tunji xalqaro naqshini e'lon qilgan bo'lib, naqshida Xitoyning Sharq Turkistondagi vahshiyligi va Uyg'ur qirg'inchiligi tasvirlangan. Angliyadagi Allam Sheffield Universitetining Elena Kennedy tadqiqot markazi Uyg'ur majburiy amgigiga oid yana bir hujjat xarakterlik tekshirish doklati e'lon qilib, xalqaroda g'ulg'ul qo'zg'adi. Elena Kennedy tadqiqot markazidagi professor Laura Murphyning boshchiligidagi tadqiqot guruhi tayyorlagan dokladda Uyg'ur majburiy amgigi bilan cho'nqur bog'lanishi bo'lgan Xitoy shirkatlari bilan ularning detal, batareya, toksimi, avtomobil chaqi qatorliq mahsulotlarni ishlatayotgan xalqaro avtomobil ishlab chiqarish shirkatlarining munosabatini tafsiliy detallar bilan yo'ritib bergan. Türkiye'de yaşayotgan Uyg'urlar namoyish o'tkazib, Uyg'urlar uchirgan zulmga va ziyonkashlikka qarshi dunyoning har qaysi joylaridagi kishilik huquq qo'g'duvchilarining Xitoyning ta'siridan qo'rqib sukut qilishga qarshi isyon qildi. 12 ayning 13 kuni Dunyo kishilik huquq kuni munosabati bilan o'tkazilgan faoliyatda so'z qilgan Sharq Turkiston jazo lagerlari qurbonlari supsining bayonotchisi Mirzahmat Ilyas o'g'li o'zlarining Turkiya doiralarining to'xtamay Sharq Turkistondagi zulmni to'xtatishga chaqirganligini, ammo doiralardan hech qanday sado chiqmaganligini aytdi. Oldin qayda Prezident Joe Biden va Xitoy prezidenti Xi Jinping Bali orolida ko'rishgandan keyin Amerika hukumatining yuqori darajalik bir vakillar o'migining Beijingni ziyorat qilganligini e'lon qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining aytishicha, Sharq Osiyo va Tinch okean ishlariga mas'ul davlat ishlari kotibi Daniel Kritenberg bilan Davlat bexatarlik kengashining Xitoy va Tayvan ishlari mudiri Laura Losenberger 11 dekabrdan 14 dekabrgacha Xitoy, Koreya va Yaponiyani ziyorat qiladi. Eron Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Nasir Kanani Saudiya Arabistonida o'tkazilgan Xitoy Paris qo'ltig'i hamkorlik kengashi boshliqlar yig'inidan keyin e'lon qilgan birlashma bayonotiga inkos qaytardi va o'zlarining davlatiga qartilgan ayblashni rad qiladiganligini bayon qildi. Kanana so'zida bayonotdagi Eron rayon davlatlarining ichki ishlariga aralashishni to'xtatish kerak degan so'zlardan hayron qolganligini va Xitoyning Tehronda turishliq bosh elchisi Jang Huaning bu masala to'g'risida Tashqi ishlar ministrligiga chaqirganligini bildirdi. Xitoyning muavin bosh ministri Hua Chunying juma kuni O'zbekistonning poytaxti Toshkentda O'zbekiston bosh ministri Abdulla Ariyev bilan ko'rishgan. Ariyev O'zbekistonning bir Xitoy prinsipiga qat'iy sodiq ekanligini bayon qilib, Xitoy bilan savdo, mablag' selish, qatnash, energiya, ul aslaha va madaniyat qatorliq sohalardagi hamkorlikni cho'nqurlashtirilganligini hamda Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li qatorliq davlat va rayon xalqlariga naf yetkazadigan yo'l bilan ilgirlashni xohlaydiganligini aytgan.